Ustingizdagi kiyimingiz kir bo'lib qolibdi. Ha, bo'ldi, o'zim yuvib qo'yaman hozir bo'lmasa. Ay, yo'q, siz tozasini kiyib oling, o'zim yuvib qo'yaman. Kiyimim kir bo'lgani uchun birinchi marta gapni eshitmadim. Uylanish buncha mazza. Voy, nima qilyapsiz? Borib yuvib qo'yay. Qo'ying, o'zim yuvaman. Siz maza qilib televizoringizni ko'ring. Endi kosa yuvmaymiz. Jim o'tiringlar. Xayr, qullik davrim, salom, baxtli hayot. Voy, sovuq suvga yuvinmang, mana issiq suv qilib keldim. Sovuq suvda yuvinma kuchuk demasdan to'g'ri tushuntirsam bo'laykan-ku. Mana sovun. Yo, boshim yuvmayman. Sovun qo'l yuvish uchun-ku. Nimaga meni shuncha yil aldab kelishdi? Chanqadim, suv ichaman desam, o'zing borib ichib kel demaysizmi? Hozir olib kelaman. Mana kompot, ayron, issiq choy, sovuq choy. Qaysi birini ichasiz? Manda shu paytgacha yashash huquqi bor deb o'ylardim. Narsa ichishga tanlash huquqi ham bor ekan-ku. Tinchlikmi? Oyog'ingizga nima qildi? Futbol o'ynadikmi, qaltisida qayrilib ketdi. Voy, keling, mas surib qo'yaman. Kerak yo'q, qo'ying, kerak. Surtsin. Jim o'tiring. Uylar hali og'iz yopilmay qolibdi-ku bular. Yopilgan-ku. Seriozmi? Seriozmi? Apshin. Kamroq cho'mil, shamollaysan. Hamsiyafim, mana uying. Bilaman. O'ting choy. Uzumdan ham oling. Qo'lim marta ovozim. Qo'lingizni artishingiz shart emas, mana.